Assalomu alaykum. Xabarlar.uz kanali o'z ishini boshladi. Agar kanalda birinchi bo'lsangiz, like bosib, obuna bo'lishni unutmang. Bugun dasturimizda rasman haydovchilarga yengillik berilib, bir qator jarimalar bekor qilindi. Gulnora Karimovaning qizi buvisi bilan topishib Oqsaroyga bordi. Yeb to'ymaslar to'dasi Madaniyat vazirligi tizimida 4 milliardga yaqin qonunbuzarlik aniqlandi. Yulduz Usmonova katta ishga qo'l urdi. O'zbekiston va Afg'oniston o'rtasida to'g'ridan-to'g'ri aviaqatnovlar yo'lga qo'yiladi. Tezkor xabar: harbiy vertolyot quladi, oqibatda 14 kishi halok bo'lgan. Qirg'iz-tojik chegarasida yana mojaro sodir bo'ldi. Gulnora Karimovaning qizi buvisi bilan topishib Oqsaroyga bordi. O'zbekistonning birinchi prezidenti Islom Karimovning nabirasi Gulnora Karimovaning qizi Imon buvisi Tatyana Karimova bilan Oqsaroyda tushgan suratlarini e'lon qildi. Kelajakda Oqsaroy muzey sifatida ochiladi. Shunda barcha xohlovchilar tashrif buyurib muzeyni ko'rishi mumkin, deya izoh qoldirgan Imon Karimova. Avvalroq Imon Karimova O'zbekistonga qaytib, bobosi Islom Karimovning qabrini ziyorat qilgan edi. U Samarqandga arab millatiga mansub sevgilisi bilan borgan. Rasman haydovchilarga yengillik berilib, bir qator jarimalar bekor qilindi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti transport va moliya sohalaridagi ayrim huquqbuzarliklarni sodir etganligi uchun ma'muriy jazolar liberallashtirilishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish haqidagi qonunni imzoladi. Kiritilgan o'zgartirishlarga ko'ra, haydovchilar transportni boshqarishda telefondan quloqchinlar orqali va qo'llarni ishlatmasdan gaplashish imkonini beradigan uskunalar orqali foydalanishi mumkin. Haydovchilar belgilangan tezlikni oshirib yuborganida qayd etilgan tezlikdan 5 km chegirib tashlab jazo qo'llaniladi. Haydovchi yonida pasporti yoki ID kartasi bo'lganida transportni boshqarish, ro'yxatdan o'tkazganlikka oid hujjatlarni, ishonchnomani, sug'urtani yonida olib yurishni talab etilmaydi. Shuningdek, transport salonining old qismiga monitor o'rnatganlik uchun javobgarlik bekor qilindi. Avtomobilda yo'lovchilarni litsenziyasiz tashiganlik uchun fuqarolarga jarima bazaviy hisoblash miqdorining 30 baravari etib belgilandi. Yulduz Usmonova internetni portlatgan kosonsoylik qizlar bilan uchrashdi. Xonanda Yulduz Usmonova muhabbat taronasini mahorat bilan ijro qilgan kosonsoylik o'quvchi qizlar Madina Usubjonova va Nurizida Isayevlar bilan uchrashdi. Ma'lum bo'lishicha, 30-noyabr kuni Toshkentning Forumlar saroyida O'zbekiston Milliy paralimpiya qo'mitasi tomonidan 3-dekabr Xalqaro nogironlar kuniga bag'ishlab o'tkaziladigan Biz turlimiz, biz tengmiz tadbir doirasida bo'lib o'tgan. Ushbu tadbir davomida Yulduz Usmonova va o'quvchi qizlar bilan o'sha mashhur bo'lgan muhabbat qo'shig'ini kuylashdi. Shundan so'ng Usmonova ularga sovg'a tariqasida telefon sovg'a qildi. Eslatib o'tamiz, minglab muxlislar e'tirofiga sazovor bo'lgan mazkur tarona Kosonsoy tumanidagi 22-umumta'lim maktabining 8-sinf o'quvchisi Madina Usubjonova hamda shu tumanning 45-sonli maxsus maktab-internat o'quvchisi Nurizida Isayevalar tomonidan ijro qilingan. Qirg'iz-tojik chegarasida yana mojaro yuz berdi. Qirg'iz-tojik chegarasida 30-noyabr kuni yana mojaro yuz bergani ma'lum qilindi. Bu haqda Sputnik xabar berdi. Qirg'iziston Milliy xavfsizlik davlat qo'mitasi chegara matbuot xizmati xabariga ko'ra, chegaradagi belgilanmagan hududlarda qurilish ishlari olib borishga urinishning oldi olingan. Mamlakatlar o'rtasida avval erishilgan kelishuvga qaramay, Tojikiston tomoni Laylak viloyati Maiti hududidagi Suluktu-Plaretarsk temir yo'lidagi qismni demontaj qilishni boshlagan. Shu bilan birga Tojikiston fuqarolari kelishib olinmagan hududga kirgan. Bu ishlar chegarachilar tomonidan zudlik bilan to'xtatilgan. Qayd etilishicha, 30-35 nafarga yaqin Tojikiston fuqarosi Maqsad Arka avtomobil yo'li bilan panjara qurishni boshlagan. Qirg'iziston chegarasi talabiga ko'ra, Tojikiston fuqarolari devor qurishni to'xtatgan. Keyinroq bu masalada chegara vakillarining uchrashuvi bo'lib o'tdi. Shundan so'ng tomonlar qurilish ishlarini butunlay to'xtatgan. O'zbekiston va Afg'oniston o'rtasida to'g'ridan-to'g'ri aviaqatnovlar yo'lga qo'yiladi. O'zbekiston prezidentining Afg'oniston bo'yicha maxsus vakili Ismatulla Ergashev boshchiligidagi mamlakat delegatsiyasi 2021-yilning 30-noyabr kuni Kobul shahriga tashrif buyurib, Afg'oniston muvaqqat hukumati vakillari bilan uchrashuvlar o'tkazdi.
Xususan, vazirlik mahkamasi rahbariyati, tashqi va ichki ishlar, jamoatchilik, energetika va iqtisodiyot vazirliklarida muzokaralar olib borildi. Mamlakatdagi mavjud vaziyat, Afg'oniston xalqiga insonparvarlik va boshqa yordam ko'rsatish borasidagi sa'y-harakatlar, energetika va transport sohalarida yirik infratuzilma loyihalarini amalga oshirish masalalari muhokama qilindi. Afg'oniston muvaqqat hukumat vakillari O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevga ushbu sinovli damlarda afg'on xalqini faol qo'llab-quvvatlayotgani, mamlakatda tinchlik va osoyishtalik o'rnatilishiga ko'rsatayotgan yordami, yangi hukumat tomonidan afg'on zaminida tinchlik va barqarorlikni ta'minlashga qaratilgan sa'y-harakatlari uchun samimiy minnatdorlik bildirdi. Afg'oniston tomoni O'zbekiston tashabbusi bilan boshlangan Surxonpuli-Xumri elektr uzatish liniyasi va Mozori Sharif Qobul-Peshovar temir yo'l qurilishi kabi infratuzilma loyihalarini amalga oshirishni imkon qadar tezroq boshlashga tayyorligini tasdiqladi. Bu loyihalar mamlakatni mintaqaviy jarayonlarga bosqichma-bosqich jalb etishning asosiy omiliga aylangan integratsiya va o'zaro bog'liqlikka xizmat qiladi. Afg'oniston vakillari O'zbekiston tomonini O'zbekiston va mintaqaning boshqa davlatlariga, umuman butun dunyoga zarracha tahdid ham hech qachon ushbu davlat hududidan kelmasligiga ishontirdi. Afg'onistonning yangi hukumati O'zbekiston bilan birgalikda ikki mamlakat xalqlarining buyuk ajdodlari Alisher Navoiy, Zahiriddin Muhammad Bobur, Abu Rayhon Beruniy va Boborahim Mashrab qo'nim topgan maskanlarda obodonlashtirish ishlarini olib borishga tayyorligini bildirdi. Mamlakat maktablari va oliy o'quv yurtlarida o'zbek tilini o'rganishga ham alohida e'tibor qaratiladi. Afg'oniston tomoni mintaqaviy xavfsizlik va barqarorlikni ta'minlash yo'lida ikki mamlakat xalqlari manfaatlari yo'lida O'zbekiston bilan birodarlik va yaxshi qo'shnichilik munosabatlarini qo'llab-quvvatlash yo'nalishini bundan keyin ham davom ettirishga qat'iy ekanligini tasdiqladi. Bakhtar News agentning ma'lum qilishicha, kelgusi hafta Kobul-Toshkent va Toshkent-Kobul yo'nalishlarida to'g'ridan-to'g'ri reyslar yo'lga qo'yiladi. Qatnovlar haftasiga 2 marta amalga oshiriladi. Madaniyat vazirligi tizimida 4 milliardga yaqin qonunbuzarlik aniqlandi. Madaniyat vazirligi tizimida o'tkazilgan 15 ta ichki audit va moliyaviy tekshiruvda 3 milliard so'mdan ziyod kamomad aniqlandi. Bu haqda 30 noyabr kuni Madaniyat vaziri ichki audit va korrupsiyaga qarshi kurash bo'limi rahbari Komiljon Rahimov korrupsiya rivojlanishimizga to'siq mavzusidagi matbuot anjumanida ma'lum qildi. Uning so'zlariga ko'ra, O'zbekiston Respublikasi ichki audit va moliyaviy nazorat bo'limi xodimlari tomonidan joriy yilning 9 oyi davomida vazirlik tizimlarida jami 15 ta ichki audit tadbirlari o'tkazilgan. Unda 3 milliard 859 million 396 ming so'mlik kamomadlar, ortiqcha va asossiz to'lovlar, moddiy tovar boyliklarining noto'g'ri hisobdan chiqarilishi va boshqa qonunbuzarlik holatlari aniqlangan. Ozarbayjonda harbiy vertolyot quladi. Oqibatda 14 kishi halok bo'lgan. 30 noyabr kuni Ozarbayjon davlat chegara xizmatiga tegishli vertolyotning qulashi oqibatida 14 kishi halok bo'ldi, 2 kishi yaralandi. Bu haqda davlat chegara xizmati rahbari o'rinbosari Ilhom Mehdiyev ma'lum qildi. Falokat oqibatida 14 kishi halok bo'ldi, 2 kishi yaralandi deya uning so'zlaridan iqtibos keltirgan AP axborot agentligi. Davlat chegara xizmati matbuot xizmati halok bo'lganlar va yaradorlar ro'yxatini e'lon qilgan. O'z navbatida Ozarbayjon prezidenti Ilhom Aliyev tabiiy ofatda halok bo'lganlarning oila a'zolariga hamdardlik bildirdi. Dastlab davlat chegara xizmati va Respublika bosh prokuraturasi Ozarbayjon davlat chegara xizmatiga qarashli harbiy vertolyotning Baku yaqinidagi Xizr viloyatidagi Garibat aerodromiga o'quv parvozlari vaqtida halokatga uchragani haqida ma'lumot tarqatgan edi.